Hamaga assalomu alaykum. Kamina Ulug'bek olmadim mi? Va siz meni YouTube kanalim orqali tomosha qilyapsiz. Va bu Ulug'bekdan latifa loyihasi. Azizlar, karantin davrida sizni zerikmasligingiz uchun, yuzingizga azgina bo'lsa-da tabassum yugurtirish uchun men mana shu loyihani amalga oshirgan edim. Menimcha men buni uddaladim. Chunki siz yozgan izohlarni o'qiyapman, ko'ryapman. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Kanalimga obuna bo'lgan, izoh qoldirgan, chiroyli niyat bildirganlarga o'zimni tashakkurlarimni izhor qilmoqchiman. Azizlar, bugungi son qolgan sonlarga nisbatan sal farq qiladi. Çünkü bu sonda ben ilk konkursumu taqdim qilmoqchiman. Bu konkursum judayam oddiy. Ben kerakli latifalarımı, repertuarlarımı aytib bo'lgandan keyin eng so'nggi latifaga kelganda latifani boshlayman. Latifani aytib, ma'lum bir joyga kelganda to'xtayman. Va siz latifani davomini yoki bo'lmasam so'ngini chiroyli qilib, kulgili tarzda yakunlashingiz kerak. Izohda o'zingizning variantingizni yozib qoldiring. Kimni varianti kulgili va eng ko'p like yig'sa, ana shu muxlisimizga izoh qoldirgan insonga men 100 ming so'm pul mukofoti taqdim etaman. Endi chimni o'ylab qarasa, karantinda o'tirmiz-da, baribir ish yo'q hozir. 100 ming so'm teshib chiqadimi bitta izohga? Va albatta konkurs g'olibini men aniqlamayman. Naborot, mana shu videoni tomosha qilayotganlar, izoh yozayotganlar, like bosganlar kim g'olib bo'lganini, kimniki kulgili chiqqanini hal qilishadi. Bir bola onasining yoniga kelib savol beribdi. Oyijon, men qanday qilib paydo bo'lganman? Desa onasi javob berdi. Bolam seni Layli olib kelib tashab ketgan. Desa shu payt eshik taqillab qopti. Voy bolam, eshik taqilladi. Tez chiqib qarachi, kim kelibdi? Desa bola yugurib ketib qaytib kelibdi. Oyjon, Layli keldi, g'irtkayib. Ehtiyot bo'ling, cho'qib oladi. Bitta o'g'ri daryoda tilla baliq tutyapti. Tilla baliq o'g'riga, "Mani qo'yib yubor. Evaziga любой желаниеni qilaman. Nima desang, bajo keltiraman." Desa o'g'ri, "Sen toming joydan, parosat tinchligidimi? O'zi balu bo'lsa, mendan o'zini himoya qila olmadingmi? Yana niyatimni amalga oshirasanmisan?" Qo'ysin. Desa tilla baliq, yo'q, amalga oshiraman. Mana, sandan oldin bitta ovchi meni tutdi. Meni qo'yib yubor, evaziga nima so'rasang, любой narsani bajo keltiraman. Desam, 1 million dollar so'radi. Men berdim, qo'yib yubordi. Aldamayapsan? Yo'q, aldamayapman. Mayli, gapir, men seni qo'yib yuboraman. Faqat evaziga menga o'sha 1 million dollar bergan odamning adresini ber. Estradamız yorqin ijodkori, ajoyib xonanda Munisaxon Rizayeva o'zlarining kichkinagina kuchuchalarini yo'qotib qo'yibdilar. Yo'qotib qo'yib televizionaga reklama beribdilar. Men itimni yo'qotdim. Kim meni itimni topsa, o'sha bilan birga ujin qilaman dasturxonmandan va albatta ujin so'ngida bitta "Ah!" debdi. Lekin televizorda reklama e'lon ketmadi. Munisa Rizayevani jahli chiqib televizionaga borib, "Menga qaranglar, men sizlarga reklama bergandim, lekin reklamam hali ham ketmadi, e'lonim qani?" desa direktor aytibdi, "Munisaxon, o'zingizni bosing singlim. Hozir ishxonada hech kim yo'q. Hamma sizni itingizni qidirgani ketdi." Ikkita o'rtoq ko'rishib qopti. Bir-biridan hol-ahvol so'rab, "O'rtoq, yaxshimisan? Tuzummisan? Xonadonlaring tinchmi? Ishlaring yaxshi ketyaptimi? Bola-chaqalaring yaxshimi? Xotining" degan paytda o'rtog'ining xotini olamdan o'tgani esiga tushib, "Xotining hali ham o'sha qabristondami?" Uzr, mana kichkinagina reklama, shuni aytaman, ketaman. Xullas, mana shu videoni ko'rayotganlarning orasida tadbirkorlar, tijoratchilar, ishlab chiqaruvchilar bo'lsa, men mana shu loyihaga hamkorlikka yoki bo'lmasam homiylikka taklif qolaman. Men o'zimni latifalarim bilan bizani tomosha qilib turgan muxlislarimizni xursand qilaman. Sizlar esa o'zingizlarning mahsulotingizlar bilan yoki bo'lmasam qandaydir mukofotlar bilan tomoshabinlarimizni xursand qilasiz degan umiddaman. Agarda ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol izohda yozib qoldirsangiz bo'ladi, bemalol bog'lanaveramiz yoki bo'lmasa mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, alo qilamiz. Xullas, davom etamiz. Oldinda hali nasha chakib olganlar, ona bola, xullas latifalarim ko'p. Da, ketdik. Bir yigit
yaxsini chaqib olib uyga ketdi. Uyga kelib adamga bildirmasdan, xitlatmasdan kirib ketaman deb sekin xonasiga kelib, pitijinotsa adas o'tirganmiş. Vo! Vo adam, voy adam. Hozir xitlab qolini sezib qolini chekkanim adam deb zal eshigini adas o'tirganmiş. Voy adam bilib qolini. Voy adam bilib qolini deb kuxnani eshigini otsa adas o'tirganmiş. Voy adam, voy. Voy hozir bilib qolini sezib qolini. Voy tomonni ishtiyak, voy. Deb kelib omborni eshigini shunday ochsa adasi o'tirganmiş. Adasi: "Oy, tualetda normalni o'tirishga qo'yasam yoki yo'mi? Gat, yop eshigini." Bir ayol qizining yoniga kelib, "Qizim, senga boshqa ugrit chiqmaydi." desa qiz xursand bo'lib ketib, "Voy, yes, menga boshqa ugrit chiqmaydi. Xursandman, yes, menga boshqa ugrit chiqmaydi. Ay jannim, menga ugrit chiqmaydi." desa onasi, "Chunki chiqadigan joyi o'zi qomadi, butun bashariy ugri bosib yotibdi. Sal o'zingga qara, qizim, parxez qilgin." Toba. Hindular qabilasida bir yoshgina hinducha qabila boshini yoniga borib so'rabdi. "O, buyuk qabilamiz boshi, bir narsa so'ramoqchi edim. Siz bizani hammamizni ismimizni o'ylab topganmisiz?" desa qabila boshi javob berdi: "Ha, bolam. Onang dunyoga kelgan paytda men kamondan o'q otilayotganini ko'rgandim. Shundan beri onangning ismi kamon o'qi. Dadang dunyoga kelganda osmonda uchib yurgan burgutni ko'rgandim. Shundan beri dadangning ismi burgut ko'z." "O'zi nimaga qiziqib so'rayapsan otning tappisi?" Va nihoyat konkursimizdagi latifaga navbat. Azizlar, men yana bir marta eslatib o'taman. Men hozir latifani boshlayman. Latifani aytib, ma'lum bir joyga kelganda to'xtayman. Siz esa latifani davomini yoki bo'lmasam yakunini kulgili tarzda izohga yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi. Eng kulgili izoh sohibi, eng ko'p like yiqqan izoh sohibiga men 100 ming so'm pul mukofotini taqdim etaman. Agar tayyor bo'lsanglar, marhamat, men latifamni boshladim. Hammamizni omadimiz bersin. Xullas, aroq, vino, piva sotadigan alkogol do'konida yarim kechasi teshikdan birinchi bo'lib germaniyalik sichqon shunday kallasini chiqaribdi. U yoqqa qarabdi, bu yoqqa qarabdi, mushu yo'qmi deb. Mushu yo'q ekan, shunday barga yugurib borib, piva ichib yana tez teshikka qaytib kirib ketibdi. Ketidan fransiyalik sichqon shunday kallasini chiqaribdi. U yoqqa qarabdi, bu yoqqa qarabdi, qarasa mushu yo'q. Shunday barga tez borib, vino ichib yana qaytib teshikka kirib ketibdi. Ketidan meksikalik sichqon shunday kallasini chiqaribdi. U yoqqa qarabdi, bu yoqqa qarabdi, qarasa mushu yo'q. U ham tez barga borib, 100 gram tekilani ichib olib, yana qaytib teshikka kirib ketibdi. Ketidan o'zimizni o'zbek sichqoni shunday kallasini chiqaribdi. U yoqqa qarabdi, bu yoqqa qarabdi, bu yoqqa qarabdi, qarasa mushu yo'q. Tinchakani deb shunday barga borib, 100 gram aroqni quyib ko'taribdi. Qarasa mushu yo'q. Ketidan yana 100 gram aroqni quyib yana ko'taribdi. Qarasa mushu yo'q. Yana 100 gram aroqni quyib shundoq ko'taribdi. Xo'p, bu yog'i nima bo'ldi? U yog'ini, yakuniy qismini o'zingizni variantingizni kulgili qilib izohda yozib qoldiring. Marhamat. Bugungi ko'rsatuvimizdagi latifalarimiz mana shulardan iborat edi. Azizlar, sizga qaysi latifa yoqdi? Ana shuni izohda yozib qoldiring. Men bundan juda ham xursand bo'lgan bo'laman. Va albatta konkursda taqdim etgan latifamni oxirgisini ham o'zingiz bitta chiroyli qilib, kulgili tarzda yakunlab izohga yozib qoldiring. Men bilaman, ishonaman, chunki o'zbek xalqi shinavanda xalq. Men juda ham ko'p kulgili versiya bo'lishini xohlardim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling va albatta kanalimga obuna bo'lishi, like bosishi, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Sizlarni hammalarni yaxshi ko'raman. Xudo xolasa, hozirchalik karantinda video orqali ko'rishib turamiz. Karantindan keyin didor ko'rishamiz degan umiddaman. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Ertaga yana yangi latifalar bilan, yangi konkurslar bilan didor ko'rishgungacha sog' bo'ling, salomat bo'ling.